O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 35 yillik ayyomi muborak bo'lsin deymiz. Bizni vatanga o'xshagan vatan bitta. Qattiq bo'lishimdan qat'iy nazar baribir qaytib kelaman. Har bir inson tug'ilgan joyi, kindik qoni to'kilgan joyi o'zini vatani. Ko'kterak bo'l, to'zonga qalqon, yov yo'latmas norg'ul pahlavon, kerak bo'lsa beraman deb jon, sen vatanga suyangin o'g'lon. O'zbekiston xalqini, mehmondo'st xalqimizni va sermillat xalqimizni O'zbekistonimizning mustaqilligini 35 yillik to'yi bilan chin dildan tabriklayman.